Qayerga borsang, befayzdanmisan deyaverishadi. Rais, yuqoridagilarga ayting, mahallamizni nomini o'zgartiraylik. Xoltoji, agar gapimni bo'lmasdan eshitaman desang, gapiraman. Gapiring. Birinchidan, mahallamizni nomi ancha bo'lgan o'zgarganiga. Jabbor Hamroqulov bo'lgan. Ikkinchidan, mahallani nomidan oldin odamlarni o'zgartirish kerak. Qara, ajrimlar soni bo'yicha viloyatda birinchi o'rindamiz. 100 dan oshgan 25 yoshdan o'tgan qizlar bor. Bittasiga sovchi kelsa, 10 tasi sovchini aynitib olishadi. Kichkina bolalar orasida tabletkaga o'tirib qolayotganlar bor. O'spirinlar orasida nashavandlar ko'p. Har ikkita uyni darvozasi tagida yalpayib o'tirgan xotinlar o'tgan ketgan duo qiladi deb o'ylaysanmi? Ey, g'iybat qilishadi. Qorni tizzasiga tushadigan, yag'ri chiqib ketgan mayka kiyib olib ko'chada narda o'ynab o'tiradigan go'rso'xtalarga maishat bilan g'iybat bo'lsa bo'ldi. Chollar choyxonada, masjidimiz bo'm-bo'sh. Uchtagina oliy ma'lumotli odam bor xolos. U ham boshqa qishloqlardan kelin bo'lib tushganlar. Bitta doktor yo'q mahallamizda. Tushunyapsanmi? To'y qilib qarzga botmagan odam yo'q. Bittasi rivojlanaman desa, qolgani oyog'idan tortadi, ustidan yozadi. Katta ariqni suvini iflosligini qara. Odamlar bemalol kanalizatsiyasini ariqqa oqqizishadi. Uzr, rais. Mahallamizga befayz degan nom rosa yarasharkan.